Bo'pti. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Oydin hayot live dasturining ashaddiy muxlislari. Azizlar, bugun haftaning ilk kuni. Biz sizlar bilan sog'-salomat, a'lo kayfiyatda, jonli efirda didor ko'rish turganimizdan benihoyat mamnunmiz. Assalomu alaykum azizlar. Imom G'azzoliy aytadilar, siz ilmga bor yo'g'ingizni bermaguningizgacha u sizga biror narsa bermaydi. Shunday ekan azizlar, har bir ishga bor mehrimiz va qalb qo'rimizni bag'ishlaydik. Albatta, mana shunday ezgu niyatlar bilan va yaxshi kayfiyatda bugungi dasturimizni boshladik. Qadrli teletomoshabinlar, biz bugundan boshlab SMS so'rovini yo'lga qo'ydik. Mana shu jarayonda faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. Demak, savolni aytib o'tmoqchiman va ekranlaringizda ham hozir namoyon bo'ladi. SMS savolimiz quyidagicha: jismoniy faollik ruhiyatni sog'lomlashtiradimi? Yana bir karra qaytarib o'tmoqchiman. Jismoniy faollik ruhiyatni sog'lomlashtiradimi? Javoblaringizni 17:00 qisqa raqamiga jo'natishingiz mumkin. Ha javobi uchun 010, yo'q javobi uchun 011 kodini tering. Sizning fikringiz biz uchun muhim azizlar. Ana endi bugun uchun rejalashtirilgan sahifalarimizning qisqacha anonsini tanishtirib o'tamiz. Dastlabki sahifamizda sport maydonchasida ruhiyatni ko'taruvchi jismoniy mashqlarni o'rganamiz. Sizga tanish bo'lgan bizning doimiy hamkorimiz, davolovchi jismoniy tarbiya shifokori Nargiza Nosirova buning uchun shaytirdilar. Nargiza opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bugungi kunda qon bosimi muammosiga duch kelmagan oilani topish mushkul. Ushbu mavzuga bir necha bora murojaat qilgan bo'lsak-da, muxlislarimizning talabiga binoan yana qaytadan ma'lumot beringlar degan muxlislarimiz albatta ko'pchilikni tashkil etadi. Bugun ham shu mavzuga to'xtalamiz. Bugun shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva qon bosimini me'yoriga keltirish borasidagi tavsiyalarini berib o'tadilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelibsiz. Bahor yaqin azizlar va bu mavsumda gullar chiroyiga ehtiyojimiz yanada ortadi. Gullarni o'stirish va parvarish qilish bo'yicha savollar ko'payadi. Anglaganingizdek, navbatdagi sahifamizda gullar parvarishi haqida suhbatlashamiz va buning uchun florist Gulasal Mo'minova bizni studiyamizda kutib turibdilar. Gulasal, assalomu alaykum. Kelibsiz. Bugungi dasturimiz yakunida O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti dotsenti, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, Shuhrat medali sohibi Rodaki Allamboyev bilan chiroyli suhbat bo'ladi. Ular sozandalari bilan tashrif buyurgan va chiroyli taronalar, kuylar eshitish istagidamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Tashakkur, rahmat. Salomat bo'ling. Aytsalar, ko'rib turganingizdek, bir-biridan go'zal va bir-biridan foydali sahifalarni bugun siz uchun hozirlaganmiz. Hozir esa O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti, SMS savolini ham sizga e'lon qildik. Unga ham javob berishni boshlashingiz mumkin va qisqagina e'lonlardan keyin albatta bizni kuzatishda davom eting. Navbat e'lonlarga. Mumkin baholasa yaxshi kayfiyatda chiroyli boshlanyapti. Qadrli teletomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live dasturini to'g'ridan to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz va biz ilk sahifamizdagi mehmon bilan suhbatga kirishamiz. Davolovchi jismoniy tarbiya shifokori Nargiza Nosirova bizga ruhiyatni ko'taruvchi mashqlarni ko'rsatib beradilar. Nargiza opa, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni sog'lik salomatlikda yana studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Nargiza opa, hozir dastur avvaldan kuzatyapsiz. Biz bugun SMS so'rovini yana qayta yo'lga qo'ydik va mana shu SMS savoliga sizni ham munosabatingizni va javobingizni bilmoqchiman. Jismoniy faollik ruhiyatni sog'lomlashtiradimi? Ha deyishingiz tabiiy va keling, ayni mana shu jarayon qanday sodir bo'ladi? Shuni yanada oydiroq qilib tushunib olsak. Endi hammamiz bilamiz, jismoniy faollik bu ertalab turganingizdan keyin ozgina 10 minutlik mashg'ulotlarni bajarsangiz, kechasi bilan uxlaganingizda bo'shashib qolgan mushaklaringizni tonusga keltiradi, tanada qon aylanishini yaxshilanadi, modda almashinuvi yaxshilanadi, o'zidan o'zi ruhiyatingiz, kayfiyatingiz ko'tariladi. Siz ertalab turganingizdan keyin
quyoshi chiqqanini ko'rasiz, toza havoga chiqasiz, mayli hovliga chiqing, balkonga chiqing, o'pkangizni to'ldirib, nafas olib, shukronalar keltirib, bugun o'zini o'zi programmalash deyiladi-da bu narsa. Bugun ishga borishimdan oldin mana hamma narsam yaxshi bo'ladi, hamma narsa chiroyli bo'ladi. Men o'sha oldimga qo'ygan butun planlarimni bajaraman hammasini deb ko'taringki ruh bilan, kayfiyat bilan shu narsalarni etsa, ozgina nafas mashqlarini bajarsa, o'ylaymanki, hamma odamga ham yoqadi. Kayfiyati ham yaxshiladi, yuziga ham qizillik yuguriladi. Ozgina jismoniy faollik qilgandan keyin ham даже kasal yotgan odamlarimiz, bemorlarimiz ham o'rnida, yotgan o'rnida qimirlasa ham hammasi yaxshi bo'lib ketadi, yuziga qizillik yuguriladi. Va Nargiz opa, sizning shijoatingizdan mana shu gaplarni gapirib aytganingizni o'zidan bizning muxlislarimiz hoziroq siz bilan birga mashqni bajarishni xohlashlari tabiiy albatta. Nargiz opa, keling endi o'sha kayfiyatimizni ko'taruvchi, ruhiyatimizga yanada kuch bag'ishlovchi amaliy tavsiyalarga, mashqlarga o'tsak, menimcha muxlislarimiz ham buni kutyapti. Biz ham kerak bo'lsa birgalikda bajaramiz. Ha, albatta. Yana shuni mashq ko'rsatishdan oldin yana aytmoqchi edimki, buni har doimgi bajariladigan yo'llari ham bor, metodlari bor. Bu masalan sport bilan shug'ullanish, buni aytib o'tdingiz. Keyin kontrast dush qabul qilish, ko'chada toza havoda aylanish, ja agarda odam ruhiyati tushib ketgan bo'lsa, o'tirib qog'oz yirtishi ham mumkin, yoki bo'lmasam bolalarimizni raskraska, bo'yoq, bo'yaydigan kitobchalari bor, qalamlar, rangli qalamlar bilan o'shalarni chizishi mumkin. Bu hammasi sekin astalik bilan qilinadigan narsalar. Endi shunaqangi ekspress metodlari ham bor. Bu eng yaxshi ko'rgan metodlarimdan bittasi bu shopping qilish. Ayollarga juda ham yoqsa kerak, ruhiyatni ko'tarish uchun, lekin biz buni har doim bajara olmaymiz. Shuning uchun mana jismoniy mashqlarimiz bor. Ruhiyatingizni ko'tarish uchun, stressligi berilmaslik uchun, masalan, faqat ertalab bo'lmasin, ishxonangizda biron bir sabab bo'lib qoldi, yo'lda biron bir stress holat bo'lib qoldi, siz hayajonlanishni boshladingiz, nervinchit qilishni boshladingiz. Shu mahalda emotsiyalarga berilish kerak emas. Odam aqlini yig'ib olib, o'zini qo'lga olib, shu jahlini, chiqayotgan jahlini, masalan, qo'l mashqlari orqali ham chiqarib yuborish mumkin. Buning uchun nima qilasiz? Qo'llarni qattiq napregat qilib turib, mushlab turish kerak. Ha, mushlab, mana bu mushchalaringizni hammasini qotirasiz, qotirasiz-da. Qilsa, uje ancha yengil bo'ladi odam. Bu yana bitta yo'li, bu bo'yin mushaklarini, yuz mushaklarini hammasini tonusga keltirib turib, qotirib turib, yana xuddi shu bo'shatish. Keskin napregat qilib tonusga keltirib, keskin tushirish kerak bo'ladi, bo'shatish kerak bo'ladi. Nafas bilan, demak, albatta nafas bilan. Aqlli darrov yig'ib olish kerak, emotsiyalarga berilish kerak emas. Keyingi mashqimiz, masalan, nafas mashqlari, bu kayfiyatni ham ko'taradi, jahldan ham tushiradi. Tasavvur qilishimiz kerak bo'ladi, meditatsiyaga yaqinroq bo'ladi. Tasavvur qiling, siz uyingizda, xonadasiz, atrofingizda mana gullar, juda ham chiroyli gullar, tuvelida gullar juda ham ko'p. Siz ularni pulverizatordan suv sepmoqchisiz va nafas mashqlarini bajarasiz. Mana qo'limizni bollarga o'xshab pistolet qilib olamiz i gullarga suv sepamiz. Qarang. F f so'zini. F f f f f f f. Mana shu mashq oddiy, qiyin emas. Boshida g'alati tuyulishi mumkin, kulgili tuyulishi mumkin, no, lekin bularni hammasini bajarsa, darrov odam o'ziga kayfiyatini yaxshilab oladi. Nargiz opa, balki rosta kasm pulverizatorini olib, gullarimizga suv quyishini ham bajarsak bo'ladi birgalikda. Albatta. O'sha fe tovushi bilan. Fe bilan. Keyin yana tasavvur qiling, masalan, qo'lingizda uzun supurgi, supurgida xazonlar bo'lsa, biz shu xazonlarni o'ngga, chapga supurib chiqamiz. Endi unda sh tovushini, sh tovushini aytamiz. Sh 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 sh. Bo'ldi. Mana bu nafas mashqlari. Birozdan keyin qarabsizki, qo'shiq kuylab,
Yana ruhiyatni ko'tarishga yana bitta yo'li bu hech kim yo'q bo'lsa, masalan, agar uyalmasangiz hammani oldida ham aytaverishingiz mumkin. Qo'shiq aytish, o'zingiz yosh ko'rgan qo'shig'ingizni baland ovozda aytish. Qanaqa aytibman, voy kim nima deb o'ylaydi, u to'g'risida o'ylash kerak emas. Eng asosiysi bizani o'zimizga yaxshi bo'lish kerak hozir. Yoki bo'lmasam, chiroyli bitta musiqani qo'yib qo'yib, raqsga tushish. U ham kayfiyatni ko'taradi. Hozir shu narsani aytmoqchiman, san'atga yaqin insonlar menimcha buni bajarib tursa kerak. Shu menda shunaqa agar kayfiyat bo'lmaganda, kayfiyat yaxshi bo'lgan holatda ham shu qandaydir bir xirgoyi yoki qo'shinda yoki baland avjidagi joyini aytib turish qayta-qayta. Shu narsa o'zimga yoqadi, to'g'risi. Menda shunaqa. Bu nafas mashqlari ham o'sha ruhiyatni ko'tarish uchun ham xizmat qiladigan usul hisoblanadi. To'g'ri aytasiz. Nargiz opa, umuman agar mana shu suhbatimizni tegin oladigan bo'lsak, kayfiyat ham, ruhiyatning yaxshi bo'lishi ham, salomatligimizning asl o'sha eng kerakli joyi ham harakatda desak bo'ladi. Demak, harakatdan to'xtamasligimiz kerak. Albatta, va odamni o'zida. Agarda, masalan, sizni yoningizdagilar, oilangizdagilar ruhiyatingiz, kayfiyat tushib ketganini ko'rib, ular ham xafa bo'lishadi-ku, to'g'rimi? Masalan, uyda qolsa, oyisi, adasini ruhiyati yomon bo'lsa-da, bolasi qanaqa qilib ishga borib ishlab kela oladi. Biz shu yonimizdagi, atrofimizdagi yaqinlarimizni, jigarlarimizni ham o'ylashimiz kerak. Har doim tushkunlikka tushurish kerak emas. Sal odam o'zini qo'lga olish kerak bo'ladi. Men shunaqa deb o'ylayman. Juda ham yaxshi. Demak, o'sha dunyoni go'zal qilmoqchisiz, atrofdagilarni baxtli qilmoqchimisiz? Avvalambor o'zingizni o'zingiz baxtli qila oling, o'zingiz faol hayotda yashang demoqchisiz. Albatta. Juda ham yaxshi. Rahmat, qadrli teletomoshabinlar, hurmatli bizni radio orqali tinglayotgan muxlislarimizga mashqlar sal tushunarsiz bo'lsa, Oydin Hayot TV Telegram kanalimizga a'zo bo'lib, bu yerda mana shu mashqlarni qaytadan ko'rib, bajarish mumkin. Birozdan so'ng bizda hozir qisqa tanaffus, birozdan so'ng qon bosimi bo'yicha mutaxassis Baxtinisa Azimboyeva sizlarga tavsiyalar berib o'tadi. Hozirdan amal qilamiz o'sha baqirib birorta qo'shiq yoki kuy aytishga. Qisqa tanaffusdan oldin bizda chiroyli qo'shig'imiz bor. Oydin hayot, yoshi keksa barchaga tilaymiz oydin hayot. Kayfiyatni ko'taramiz. Bir raqsga tushib yashab qoldi. Rahmat. Qadrli muxlislar, biz jonli efirdamiz. Oydin hayot live dasturi davom etadi. Shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan bugungi kunda ko'pchilikni bezovta qilayotgan yuqori qon bosimi haqida suhbatlashamiz. Baxtinisa, xush kelibsiz. Baxtinisa, aytingchi, qon bosimining me'yoridan oshiq bo'lishi bugungi kunda nima uchun ko'p uchrayapti? Buning sabablari nimada? To'g'ri aytasiz, lekin biz bu haqda juda ham ko'p gapiryapmiz. Shunga qaramasdan ko'payib ketyapti demoqchisiz-da, chunki bugungi mavzuga uzr, bugungi mavzuga yana murojaat qilishimizga aynan muxlislarimizning murojaatlari ham sabab bo'ldi. Albatta. Chunki bizni odatlangan taomnomamiz o'zgartirish ham bu oson ish emas. Ya'ni buning uchun bizda shunga nisbatan juda ham jiddiy qarashimizni talab qiladi va har bir insonni o'zidan ixlosi bilan o'sha aytilgan gap mana shu ratsional ovqatlarga e'tibor berishni o'zida talab qila olsa, ana shu o'zining muvaffaqiyati bilan ana shu qon bosimini yengib o'ta oladi. Ya'ni bugungi kunda qon bosimining ko'tarilishining eng asosiy sabablari ovqatlanishga kelib taqaladi. Ya'ni qon bosimi ko'tarilishining sababi qonni quyuqlashuvi, qondagi ishqoriy muhitning o'zgarishi, ya'ni pH muhitimiz bizda 7.4, 7.5 bo'lishi kerak. Lekin yog'li aralash, mana shunday taomnomamizga e'tibor bermaslik, mana shu ichki ishqoriy muhitimizni 7.4 dan oshib ketadigan bo'lsa, bu achiq muhitga aylanadi. Achiq muhitda qon bir-biriga yopishishni boshlaydi va albatta bu qon bosimini oshishiga olib keladi. Yoki bo'lmasa, ratsional ovqatimizda mana shu organizmga kerak emas xolesterinli ana shu taomnomasida bo'lsa, qon tomirining devorlarida ateroskleroz paydo qiladi va qon
bosimi albatta u qon tomirining ichidan yurganda qon bosimi ko'tarilishi tabiiy. Bundan tashqari buyrak osti bezining faoliyatida ham yoki buyragimizning faoliyati yaxshi emasligidan ham qon bosimi ko'tarilishi mumkin. Nima uchun buyrakka kelib taqaladi? Chunki qonni bir kunda tozalab turish uchun unga ham sharoit yaratib berishimiz kerak. Uning uchun ishqoriy muhit bo'lishi uchun birinchi navbatda taomnomamizda bizanda mana shu har kuni ham arzon ham qo'l ostimizda bo'ladigan sabzavotlar juda ko'p. Birinchi navbatda mana shu sabzavotni ratsioniga oziq-ovqatiga kirgizadigan bo'lsa qon bosimini tushishi tayin. Lekin unga qunt kerak va o'zingizda iroda kerak, o'zingiz ushlagan holatda mana shu taomnomamizni ayniqsa ko'katlar bilan sabzavotdan boshlaydigan bo'lsak, birinchi shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Nima uchun ko'katlar? Chunki bizada mana shu qon aylanishi yaxshilash va ishqoriy muhitni yaratib berish uchun birinchi navbatda mana shu ko'katlarda kaliy, natriy, kalsiy hamma minerallar mavjud. Undan tashqari bizani mana shu qondagi qon tomir devorlarini mahkamlash uchun ham kerak bo'ladigan vitamin B gruppasini hammasi bor. Bundan tashqari bu ko'katlarimizni bizning ishqoriy muhitimiz yaratib berishga juda ham foydali hisoblanadi. Lekin ayni ayni mavsumi kelib, ayni sabzavotlarni salat holatida iste'mol qilganda ayniqsa mana shu o'simlik yog'larini qo'shishimiz aynan kerak. Chunki o'simlik yog'larining organizmga kirishi u mana shu sabzavotlar bilan kirishi osonroq. Lekin biza kalsiy, kaliy, magniyni ko'pincha masalan qatiqdan ham olamiz. Lekin qatiqni o'zini iste'mol qilganimizda biz magniysiz kalsiy so'rilmaydi. Shuning uchun ko'katlar bilan ko'proq salatlar qilib iste'mol qiladigan bo'lsak, unda maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Lekin mana shunday kalsiy, kaliy, magniyni so'rilishda vitamin D roli katta. Shunday ekan, taomnomangizga vitamin D'ni ham alohida kiritishimiz muhim. Lekin bizani taomnomamizda juda ham ko'p tuzli oziqa, ayniqsa dudlangan oziq-ovqatlarimiz ko'p. Agar bir kunda normada 5 mg'dan 10 mg'gacha tavsiya etiladi. Ayniqsa qon bosimi ko'tarilganlarga 5 mg, ya'ni choy qoshiqdagi norma hisoblanadi. Lekin agar uni ham iste'mol qilmaydigan bo'lsangiz, 2-3 oyda mana shu aytilgan mana shu ratsional ovqatlanishga e'tibor beradigan bo'lsangiz, qon bosimingizni tushishi tayin. Lekin tuzning tanamizda mana shu organizmimizda shish hosil qiladi. Bizada tanamizda shish hosil qilganda ko'pincha suv iste'molini kamaytiring deb aytamiz. Aksincha bunday holatda suvni iste'molini ko'paytirib, aksincha tuzni iste'molini kamaytirishimiz lozim. Chunki bizning tanamizdagi mana shu oshiqcha suvni tashqariga chiqib ketmasligini asosiy sababi tuzning tanamizda natriyni ko'payib ketganligi. Va uni tanadan chiqarib tashlash uchun bizlar limonli damlamalarni tavsiya etamiz. Ya'ni bu ham qondagi ishqoriy muhitni yaratadi, hamda buyrak ish faoliyatiga vitamin C asosan tarkibida bo'lgani uchun bu qon faoliyatini yaxshilaydi. Shuningdek, siz shu o'rinda aytish mumkin, limon tuzni o'rnini bemalol bosa oladi salatlarga. Albatta. Limon suvini siqganimizda borib shu ta'm bilishi organlarimiz o'rganadi shunga. Ishtahamiz ochadi. Shuningdek, buyrak ish faoliyatini yaxshilash uchun bugun kunda bizada juda ham ko'p bo'lgan mana shu kiygoti damlamasini juda ham yaxshi ko'raman. Mana shu buyrak faoliyatini yaxshilash uchun oddiy choy, boshqa choylardan ko'ra buni ko'k choy bilan damlama holatida o'zingizga odat qiladigan bo'lsangiz, 2 oydan keyin ko'ribsizki, boshqa dorilarga kuningiz qolmasa ayni muddao. Shuningdek, go'shtli mahsulotlar qovurilgan yog'li ovqatlardan biz uzoqroq turing deymiz. Lekin yog' organizmga kerak to'yinmagan yog'. Shuning uchun alohida yog'ni mana salatga qo'shib iste'mol qilyapmiz. Undan tashqari suli yormasi agar yosh kattalar bo'lsa, oshqozon osti bezida qandaydir muammo bo'lmasa, buni suvda pishirib iste'mol qiladigan bo'lsa, organizmga mana shu go'shtni o'rnini bosadi. Aminokislotalar ham
kerak shunday shunday guruch guruchdan ko'ra mana shu grechka yaxshiroq yordam beradi. Rahmat, Baxtin Sopa, foydali va ayni muddao kerakli tavsiyalar bo'ldi, chunki hozir ko'pchilik insonlarimiz mana shu qon bosimidan qiynalib kelishyapti. Agar mana shu maslahatlarga, tavsiyalarga amal qilinadigan bo'lsa, bunday holatlar kuzatilmaydi. Faqat o'sha aytganimizdek to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi biz har kuni aytadigan va har kuni maslahat beradigan tavsiyalarga amal qilinsa bo'ldi. Baxtin Sopa, tashakkur, yaxshi ma'lumotlar bo'ldi. Ana endi biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Qadrli teletomoshabinlar, Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz florist Gulyasal Muminovaga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Gulyasal, sizni mana shunday chiroyli bir davrada ko'rishdan juda ham xursandman va bilamiz, mana bahor keldi, kunlar isiyapti, quyosh o'zining nurlarini yanada ko'proq sochishni boshlaydi. Lekin mana shu o'zgarish xonaki gullarda qanaqadir bir o'zgarishni yuzaga keltiradimi? Ularga parvarishda nimalarda o'zgarishlar ro'y berishi mumkin? Shu haqida batafsil aytib bersangiz. Bu xonaki gullarimiz bahor faslida o'sha sekin-sekin uyg'onishi boshlaydi. Qish faslida o'sha hammasi uyquga ketgandan keyin sekin-sekin hammasi ochilishi boshlaydi. Hamma gullarimiz, xonaki gullarimiz. Va bu anaqada mana bir xil gullarimiz, hamma gullarimiz uxlaganda dekabr oyidan mana gullashi boshlaydigan azali gullarimiz bor. Bular qishda uxlamaydi. Bular aynan qish davrida gullashi boshlaydi. Va mart aprel oyigacha gullab turadi bu gullarimiz. Va ancha gullab turadi va sizga bahori kayfiyat berib turadi qish oylarida ham. Gullasal gullar mana xonaki gullar aynan gullagan paytda ko'proq nozikroq bo'ladimi? O'sha parvarishni ko'proq talab qiladimi yoki aksincha gullab bo'lgandan keyinmi? Gullayotgan paytda sug'orishni to'g'ri bersangiz yaxshi o'sadi va gullab bo'lgandan keyin ko'p gullarimizga oziqa berib boshlaysiz. Oziqa berib boshlaganingizdan keyin sizni yana quvnatadi, gullab beradi. Demak, mana hozir bizda orxideya gullari bor. Meni ham uyimda orxideya ham bor. U ham ochildi, bittagina guli katta bo'lib ochilishni boshladi. Mana shunaqa g'unchalar hozir juda ham ko'p. Demak, men hozir sug'orishdan boshqa hech qanaqa tadbir qilmasligim kerak. Yo'q, orxideya gulimiz gullayotgan paytda oziqa berilmaydi. Orxideya gulimizga gullab bo'lgandan keyin sarkotora tuyaga o'tkaziladi va o'tkazilayotgan paytda birinchi navbatda turpog'iga ahamiyat beriladi. Turpog'iga ahamiyat berganingizda orxideya gulimiz turpoqda o'smaydi, to'g'rida ham o'smaydi, faqat daraxt poslog'ida o'sadi. O'sha daraxt poslog'iga o'tkazasiz va ozgina oziqa bersangiz, sizga yana ozginadan keyin gullab beradi. Tushunarli. Gullasal, mana shu fasldan faslga o'tishda gullarda qanaqadir bir noqulayliklar tug'diladigan vaziyatlar bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Eng birinchi navbatda to'g'ri sug'orish kerak bo'ladi. Mana dekabr oyidan oktyabr oyidan dekabr oyiga o'tayotganimizda uxlashni boshlaganda suvni kamroq beriladi ko'p gullarimizga. Uje mart oyi, fevral mart oyidan uje sekin ko'paytirsa bo'ladi sug'orishlarni va oziqa berib boshlasa bo'ladi. Chunki hamma gulimizni uyg'onishi boshlaydi. Uyg'ongandan keyin oziqa kerak bo'ladi. Tushunarli. Mana shu orxideyalarni mana hozir xonada qishim bilan xonada turda yashadi, ochilishni boshlashdi. Bularni tashqariga, hovliga olib chiqish shartmi, kerakmi yoki mumkinmi? Hozir kerak emas. Chunki hozir kechki payt salqin juda ham va kunduzi issiq bo'ladi. Peripat temperatura bo'ladi. Ya'ni hisobiga gullarini tez to'kib va o'lib qolish ehtimoli bor. Tushunarli. Va bu gullar chiroyli bo'lib odam e'tiborini tortyapti, lekin mana shu oldimizda turgan katta-katta barkli gul meni qiziqtiryapti. Bu gulning nomi nima? Hali g'unchasi turibdi, hali ochilmagan, to'g'rimi? Ochilmagan. Bu gulimiz noyob gulga kiradi. Bu Medinella degan gulimiz. Hamma gulimiz tepaga qarab o'ssa, tepaga qarab gullasa, bu gulimiz pastga qarab gullaydi. Marjonga o'xshab, pastga uch qavat bo'lib gullab beradi. Qachon ochiladi bu endi? Bu gulimiz bir haftalardan keyin o'zi ochilish mavsumi yoz paytlarida bu gulimiz uje tayyor gullab kelganini hisobiga bir haftalardan keyin sekin ochilishi boshlaydi. Qancha vaqt turadi shu gul ochilgan gul? To'g'ri sug'orilsa va to'g'ri joyga qo'yilsa, yelvizak joylarga qo'yilmasa, 2 haftadan 3 haftagacha ochilib turishi mumkin. Orxideya esa nechidir oylargacha ham turishi mumkin. Yodimda bor, o'tgan safar tug'ilgan kunimda fevral oyida mana shunaqa ko'rinishda sovg'a qilingan gul mart oyining oxirlari, aprelni boshlarigacha adashmasam gullab berdi.
oziqasi yetib bersa, to'g'ri sug'orilsa, 3 oydan 6 oygacha bemalol turib beradi. Bu gullar nega o'ralgan? Shu savol meni qiziqtiryapti hozir. Bular bu gullarimizni yelvizakni yoqtirmaydi. Yelvizakni yoqtirmaganini hisobiga bu gullarimizni uyga qo'ysangiz, bemalol paketini ochib tashlasangiz bo'ladi. Yana bitta savol, Gulasal, mana men hozir o'sha oynani yonida podokonnik deymiz. Oynaning yonida turgan orxideya o'sha tashqariga qarab ochilishni boshladi. Qizim esa uni chiroyligi, go'zalligi ichkariga qarab tursin, bizga qarab tursin deb bu tomonga qaradi. Men esa yana uni quyoshga. Aytingchi, ba'zilar aytishadiki, gullagan paytida gullarni joyini almashtirish ham ularga ta'sir qiladi deyshadi. Ko'pincha to'g'ri, ko'pincha gullarimizni, ko'p gullarimizni joydan joyga almashsa, gullarni to'kib yuboradi. O'shani hisobiga gullayotgan paytida temi turiladi. Bitta joyga qo'yildimi, shu joyga qo'yganingiz yaxshi. Gullagan paytda eng nozik va eng bir e'tiborni talab qiladigan davr desak bo'lar ekan. Hozirgi kunda qishda ham, yozda ham xonadonlarda konditsioner ishlaydi-da. Uni havosi, sovutishi yoki isitishi ta'sir qilmaydimi gullarga? Qish oylarida atapleniyalar yoqiladi, issiq anaqalar, konditsionerlar yoqilganini hisobiga namlik qurib ketadi. O'shaning uchun bargidan ko'proq suv sep turiladi. U ham hamma gullarga emas. Orxideyaga ko'pincha dush qilishadi. U ham bir hafta, 10 kunda bir marta qilinadi, har doim emas. Azaliya gullarimiz mana gullayotgan paytda ko'p gullarimizga gulliga sepib bo'lmaydi bargidan va gullardan suv. O'shaning uchun gullar bo'lgandan keyin bularni bargiga suv sepiladi. Nam havo berish uchun. Gulasal mutaxassis kelganda albatta hamma o'zini savollarini berib yuborishni imkoniyatdan foydalanadi. Mana meni xonadonimda o'sha oddiy xalq bilan til aytganda erkaklar baxti va ayollar baxti degan gullar bor. Bor. Lekin ular haligacha gullashga harakat qilmayapti. Nima uchun? Hozir o'zi hamma gullarimiz uxlayapti. Mana endi mana fevral oxirlarida, mart boshlarida sekin-sekin uyg'onishni boshlaydi. Ana o'shanda oziqa berib boshlasangiz, sekin gulla beradi. Lekin do'konlarda hozir ko'rsa, mana shu gullar gullab turgan holatini ham ko'ryapman. Bu demak, alam qilyapti. Demak, bu o'sha oziqa bilan bog'liq. Oziqa bilan bog'liq. Tushunarli. Demak, men ko'rsatuvimizdan keyin gullasanda alohida intervyudan maslahatlar olar ekanman. Juda ham yaxshi. Bu gullar masalan kun isiyapti, bahor kelyapti. Hovlini tashqari qismiga joylashtirib chiqsa bo'ladimi bu gullarni? Yo'q, hozir o'zi vaqtli. Hozir vaqtli. May oylardan bemalol olib chiqsangiz bo'ladi. Chunki kech payt salqin-ku, gullarimiz o'lib qoladi. Juda ham yaxshi. Gullasal, shu o'rinda siz mana shu gullar bilan shug'ullanishingiz sizga o'zingizga qanday ruhiyat beradi yoki gullar parvarishi albatta sizga jismoniy harakat qilishga ham imkon yaratadi, shunday emasmi? Umuman gullar parvarishi sizga ta'sir qilish haqida ikki og'iz aytib o'tsangiz. Gullar kayfiyatni ko'taradi, gullab turgan o'zingizga xursandchilik olib keladi. Va albatta gulga mehr bera olgan odam tabiatga va shu bilan birga hayotga mehrli bo'lishi tabiiy hol. Rahmat Gulasal. Mana shu ruhiyatga yordam beradi. Albatta. Mana shunday suhbatlar endi bundan buyog'i ko'proq bo'ladi deb umid qilamiz, chunki bahor keldi xonadonlarimizda, hovlilarimizda o'ziga xos bir bog'dorchilik, o'zimizga xos bir gulchilik qobiliyatlarimiz namoyon bo'lishni boshlaydi. Demak, sizni yana studiyamizda mana shunday chiroyli gullar qurshovida yana suhbatga kutib qolamiz. Rahmat ishtirokingiz uchun. Rahmat Gulasal. Sog' bo'ling. Rahmat. Qadrli muxlislar, hozir dasturimizda qisqa tanaffus. Birozdan so'ng O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti dotsenti, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, shuhrat medali sohibi Rudaki Aldamboyev va ularning sozandalari bilan birgalikda chiroyli suhbat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat, sog' bo'ling. Azizlar, Oydin hayot live dasturi davom etadi. Va bizning navbatdagi mehmonimiz Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, shuhrat medali sohibi Rudaki Aldamboyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sozandalari, ular bilan Rudaki o'zingiz tanishtirsangiz. Do'stimiz, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Milliy qo'shiqchilik bo'limi katta o'qituvchisi Mardonov Zafarbek Muzaffarovich bo'ladilar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat, rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Rudaki aka, endi biz sizni ustoz soz deb o'rganganmiz, chunki men ham shu O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida ta'lim olganman. Ustozimizdan juda ham ko'p o'g'itlar olganmiz, tavsiyalar olganmiz, ustozni o'ramiz, tomoshabinlar to'g'ri qabul qiladigan muhitamiz. Albatta, siz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida vokal ijrochiligida dars berasiz. Vokal kafedrasida va biz bilamizki, O'zbekiston Davlat konservatoriyasida ham xuddi shu yo'nalish bor va mana shu yo'nalishlarning farqi nimada?
To'g'ri, men o'zim o'sha O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olganmiz. Do'stimiz Zafar Bekov bilan birgalikda o'sha boshqa yo'nalishda bular tahsil olganlar biz yo'q. Endi u yoqda ham to'g'ri, vokal bu kattaroq tushuncha. O'tta yakka xonandalik degan bo'lim bor. Bizda o'sha vokal, bunda qaraganda umuman olganda bir bo'lim. Lekin bu bir-biridan umuman ajraladigan jihatlar bor. Buni masalan nimasida bundoq umumiylashtirib aytadigan bo'lsak, biz konservatoriyada o'sha o'qigan jarayonda biz Navoiy, Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatr u yerni sahnasiga, u yerda qo'yiladigan asarlarga bizani ovozimizni to'g'rilab o'shanga yo'naltirgan. O'sha bo'yicha biz maktab olganmiz. Endi bizani Davlat san'at institutidagi yo'nalish bu masalan asosan oladigan bo'lsak, musiqali drama. Asos to'g'ri bir bularni ovoz yo'naltirishi, haliga texnikalarni ovoz ishlatish texnikalari bu to'g'ri, lekin manera deyiladi, qanaqadir yo'nalish. Agar Navoiy teatri talabiga asos nima qilib muhim teatrga borib o'shanaqa ijro bo'lsa, uni xalq to'g'ri qabul qilmasligi tabiiy. Janrga tushmay qolishi. U yerda o'ziga nima endi muhim teatrdagi nima bilan mundoq borsa, o'zini eshituvchilari, o'zini muxlislari bor. O'shansi bilan nima qiladi? Bizda endi konservatoriyada o'zim xalq artisti, professor Saodat Qobulov sinflarida tahsil olganman. U yerda shunaqangi nazariyasi ham o'rganib chiqilganda bizda konservatoriyadagi o'sha ta'lim berish maktabini qanaqadir mana qanaqa degan aniq nimalari bor, elementlari borda. Endi bizda san'at institutidagida bu asosan ustoz shogird degan narsalar bor, chunki uni hech qanaqa ma'noqa bo'ladi degan yozilgani yo'q. Ovoz o'sha yerda eshitish quloq bilan eshitish nimasida o'sha sintez qilinib, eshitish orqali bolaga o'rgatiladi. Asosan o'sha ustozlar bizdan avval masalan yaxshi-yaxshi ustozlarimiz o'sha vokal yo'nalishini ta'lim beradigan juda ham katta iqtidorli ustozlarimiz asosan o'shalardan o'rganganmiz. Shunaqa ham bo'lish kerak. Yaxshi. Odam keyin menda yuqorida o'zingiz ta'kidlab o'tdingiz, siz O'zbekiston xalq artisti Saodat Qobulovaning shogirdlaridan birisiz va ana shu insondan ham ijodkor, ham inson sifatida qanday sifatlarni meros qilib oldingiz u qaysilarini shogirdlaringizga uzata olyapman deb hisoblaysiz? Endi bu mani hayotdagi bu katta yutug'im bo'ladi. U ham bo'lsa o'sha ustoz tanlash. Endi masalan shunaqangi institutga, masalan, konservatoriyaga boshqa joyga kirish o'zi bir yutuq, katta yutuq. Bir qanaqadir yutuq. Yutuqda, yutuq, qanaqadir quvonchli jarayon bu. Lekin yaxshi ustoz qo'liga tushib bu baxti deb bilaman. Chunki mana shunaqangi o'z kasbini ustasi, fidoi, vijdonli insonni qo'lida men tahsil olganman. Ulardan gap ochiq, men yosh bola bo'lib kelganman deb, Qarabog'iston Respublikasi chekka qishloqlardan, chekka tumanlar, o'sha Orol bo'yi tumanlaridan kelganmiz deb, o'sha payt bizga onalik mehrini bergan, bizga chin insoniylik qanaqa shunaqa nima bilan bizni qabul qilgan hamda bizga o'sha 6-7-8 yil davomida o'sha shu insonning qo'lida tahsil oldim. Yevropa bastakorlarini asarlarini o'rgandik. O'zimizni o'zbek bastakorlarini qo'shiqlarini o'rgandik. Umuman hayotda nima edi? Yaxshi insonlarga ro'para kelganman. Yaxshi insonlarning qo'lida tahsil olganman hamda endi menda shunaqa ichimda bitta narsa turadi. Men ham shunaqa bo'lishim kerak. Unaqa bo'lmaslikka haqqim yo'q. Chunki yolg'on ishlashga, yolg'on o'rgatishga haqqim yo'q. Chunki menga halol so'zlarim, shunaqa yaxshi insonlar menga shunaqa tahsil bergan. Shuning uchun mana shunaqa insonlar bilan va siz ham shogirdlarga xuddi shunaqa munosabatda qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Endi uni qanaqa bo'lishligimni men aytmayman, mendan keyin qanaqadir shogirdlarimiz aytsa, hozirni o'zida bir hayotiy misol aytib berishim mumkin. Bizda endi O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida har bir fakultetga alohida vokal ustozlari beriladi. Shu ustozlarim bilan ishlaganman, Rudaki domlani ta'riflarini eshitdim.
shu borgim kelgan, qatnashgim kelganda o'zim oldilariga kirib so'raganman, sizga kelsa maylimi? Kimda tahsil olyapsan? Shu ularda tahsil olyaptimisan? Qancha bo'ldi? 1 yildan oshdi. Yo'q dedi. Senga tahsil berishim mumkin, o'rgatishim mumkin, lekin sen 1 yil, 1 yarim yil ichida ularni nima deydi, o'g'itlarini olib, ovoz yo'nalishing ularga moslashga. Hozir agar senga o'rgatadigan bo'lsam, sen ovozingni buzib qo'yishim mumkin deb to'g'ri maslahatlar berganda, men hozir ham hurmat qilaman va hurmatim cheksiz. Ustoz sizga. To'g'ri, masalan yana o'sha gapimiz nima qiladi? Konservatoriya bilan nimasi bilan ajralib turadi. Asosan konservatoriyaga o'sha musiqiy savodga ega bo'lgan musiqa maktabida, keyin kollejlarda o'qigan, u yoqda ustoz ko'rib kelgan talabalar, abituriyentlar qabul qilinadi. Xuddi shu jarayon keyin kelgan joydan konservatoriya davom etadi. Murakkablashadi. Bizda esa musiqiy o'sha narsaga ajoyib e'tibor berilmaydi. Kimlardir aytadi, bu unaqa bo'lishi kerak, mana shunaqalarni qabul qilish kerak emas. Menda fikrim hamisha boshqalardan farq qilavergan. Menga shunaqalar bilan ishlash, yangi hech qanaqa ustoz ko'rmagan, ovozi tabiiy, mana shunaqa bo'lgan inson bilan ishlash oson. Ha, o'shanda rezultat ko'proq chiqadi. Natija. Chunki uni masalan qayerdadir ustoz ko'rib kelgan, uni chunki u mana shunaqa aytasan, mana shunaqa aytasan deb tushuncha berilganda u bolalarga. Bu o'shandan chiqib, o'sha qalbdan chiqib keta olmaydi ular. Qolibga tushgan bo'ladi. Qolibga chiqib ketdi. Bu yerda men o'zimni birinchi harfni o'zimdan qo'yib boshlasam, bu demak lekin ana shu ishning mashaqqatini ham mas'uliyatini o'z bo'yningizga olar ekansiz. Chunki o'sha yangi narsa, hali hech kim tegmagan, hali hech narsani bilmaganini o'rgatish biroz qiyin kechadi, lekin natijalari ham o'ziga yarasha bo'ladi. Va keling endi ustoz, mana shu Qoraqalpoq qo'shiqlarini biz juda ham yaxshi ko'ramiz, sevib eshitamiz. Hozir mana shu jonli efirda, jonli ijroda sizdan bir hirgoya eshitsak. Albatta. Endi biz asosiy o'sha musiqal drama bo'limida tahsil berganligimiz tufayli o'sha Alimjon Xoliyev musiqasi Chimiginga suykanbe musiqal dramasidan Avez ariyasini sen bilan birgalikda ijro qilsak. Aha, yaxshi. Qo'ldan kelgancha qo'shiq ariyaning nomini Avez ariyasi. Aha. Avez ariyasi. Aysanim. Ha, bo'ldi. Qaysi o'zonal? Ha, ketdi. Ay senim, quloq sol mening ahmay, ahlarman sen tuskinde yadıma, yadıma ey. Taqat yetalmadım, keldim bağnay, sallavna dullavna bir şiq canavnim, canavnim Taqat yetalmadım, keldim bağnay, sallavna dullavna bir şiq canavnim, canavnim Kecha kunduz ko'zim sening yo'lingda gumburlaydi gohi tutar qo'limda qo'limda ey kelib turman men bayardim jo'g'imda sallona dullona bir ishq janonim janonim kelib turman men bayardim jo'g'imda sallona dullona bir ishq janonim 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 ey rahmat tashakkur. Keyingi to'g'risini aytishim kerak, meni bir sevimli qo'shiqlarimdan bittasi mana shu ariya edi. Rahmat. Albatta, bu ariya ekan, hozir endi bilyapmiz-da. Men bu qo'shiqni O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov ijrosida eshitganman. Ular ham imkon qadar o'sha Qoraqalpoq so'zlarini ishlatib chiroyli aytganlar, lekin yo'nalish o'sha ariyada boshqacha. Aytilish usuli boshqacha ekan. Varudaka aka, shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, siz ana shu Qoraqalpoq tuprog'ida dunyoga kelib ulg'aydingiz, o'stingiz, bugungi kunda esa mana poytaxtda ijod qilyapsiz, talabalarga ta'sir beryapsiz va shu o'rinda Qoraqalpoq merosining madaniyat o'sha o'ziga xos san'atini, o'ziga xoslik jihatlari haqida qisqacha to'xtalib o'tsangiz. Yaxshi, endi bu fikrlarni bitta muxlis sifatida ham bitta qo'shiqni har xil qilib eshitish mumkinda, muxlis bo'lib eshitish mumkin, tomo haliga zritel bo'lib eshitish mumkin, keyin o'qituvchi bo'lib eshitish mumkin, ustoz bo'lib eshitish mumkin, ijrochi bo'lib eshitish mumkin.
Osha Qoraqalpoq, Qoraqalpoq san'ati ham juda ham chuqur, o'ziga yarasha katta osha san'atkorlar, ha, ularning maktabi katta, o'ziga yarasha chuqur maktab bor. Osha masalan hozir mana hozir aytib o'tgan qo'shig'imiz Jononim. Asosan bu xalq ichiga ko'proq u ariya bo'lib kirib bormagan, qo'shiq bo'lib kirib borgan. Buni osha ustozimiz yosh endi olamdan o'tib ketgan, men ham o'sha birinchi ustozim, u insonni o'zim ko'rmaganman, o'sha Davudbay Qayipov degan Qoraqalpoq lirik qo'shiqchisi bo'lgan. O'sha odam o'sha 73-yil yillari o'tib ketganda endi 26 yoshida u inson. O'sha odam ijro etgan. Endi men san'at degan narsani mundoq katta okeanga o'xshatishadi ustozlarimiz. Bu yerda o'sha o'zingiz bilasiz okeanda katta-katta o'sha kitlar bo'ladi. Undan keyin nima? O'sha san'atda ham xuddi shunaqa. Buni qo'shiqchilik janri eng kichkina janr hisoblanadi. O'shaning ichida san'at deb katta buni okean deb oladigan bo'lsak, ichida eng kichkina baliqcha debdi. Mana shu hozir aytayapmiz-ku. O'sha eng kattalari masalan opera deydigan bo'lsak, keyin balet deydigan bo'lsak, simfoniyalar bor, keyin mana operalar, keyin musiqal drama ariyalar deganda qo'shiq bu o'shalarning ichida eng kichkina xalqqa yaqin o'sha hamma o'sha nimada jamlashtirib beradigan narsa qo'shiq. O'shaning uchun men bitta narsani aytmoqchimanki, kabi o'qituvchi sifatida o'sha maqsadni marran kattadan olish kerak. O'sha o'zi qo'shiq o'zi kichkina janr bo'lsa-da, o'sha ta qo'shiqda ichida hamma narsani qo'shiq deb aytish kerak emas. Hozir yoshlarimiz hamda chunki sahnaga chiqib bitta narsa aytdingmi, xohlamasandan kimdir nimadir o'rganish mumkin. Masalan, mana shu yerda turib gapimizdan to'g'ri. O'shaning uchun qo'shiqlarimiz ham o'ziga yarasha ma'nosiga nimasiga e'tibor berish kerak. Yaxshi. Yoki shu o'rinda Qoraqalpoq yurtidan O'zbekistonni dunyoga tanitayotgan operachilar, ariya ijrochilari nima uchun ko'proq chiqayotgani mana sirini bildik, chunki ustozlar, o'qituvchilar mo'ljalni katta olavering. O'sha okeanda o'sha kit bo'ling degan bir yondashuv bor ekan. Shuning uchun bizni o'sha mashhur o'sha bizni dunyoga tanitayotganlarimiz, vatandoshlarimiz albatta Qoraqalpoq yurtidan ekan, albatta. Ko'pchilik albatta. Shunaqa. Hozir dastur avvaldan kuzatib boryapsiz, biz SMS so'rovini yo'lga qo'ydik va biz tomoshabinlarimizga shu so'rovni mana aytib o'tdik va sizni ham ushbu savolga javobingizni bilmoqchiman. Jismoniy faollik ruhiyatni sog'lomlashtiradimi? Albatta. Albatta. Masalan, mana shu qo'shiq aytish. Qo'shiq aytishda men o'ylaymanki, bu jismoniy. Chunki qanaqa jismonan odam sog'lom bo'lmasa, qanaqa qo'shiq aytish mumkin? Jismonan odam sog'lom bo'lmagan odam qanaqa qo'shiq eshitish bo'lishi mumkin? Aslida bitta joyingiz, mazangiz bo'lmay tursa-da qo'shiq eshitgingiz kelmaydi-ku. Lekin o'sha jismonan odamni sog'lom bo'lishi, bu odam o'ziga ko'proq bog'liq deb o'ylayman. Odam bir marta yashaydi, odam o'zini sevib yashash kerak. O'zining sog'ligiga e'tiborli bo'lish kerak. Ertalabki turib masalan oddiy nima o'sha ertalab mashqlar nimalar deydik-ku, badan tarbiyalar, bu bekordan bekorga hozir davlat nimasiga kirib qoldi hozir. Men kecha Qoraqalpog'istonga borsam o'zim mendan katta akam ham o'sha nimada ishlaydi, ertalab qanaqadir boshda sal nima bo'lmagan, keyin bular urdusga aylanib ertalab turib mana badan tarbiya qilyapti, mashq qilyapti. Xudo xolasa shunga biz moslashishimiz kerak, chunki sog'lig'imiz o'zimizga kerak. To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Va bu o'rinda o'sha san'atning, musiqaning hech bo'lmaganda kundalik xirgoyining o'rni juda ham katta. Rudaki aka, siz bilan suhbatimiz yana uzoq davom etishi mumkin, lekin biz jonli efirdamiz va muxlislarimiz ham biz bilan suhbat so'ngida albatta sizdan bir jonli ijroni kutib o'tirishganlari tayin va biz bugun sizdan qo'shiq so'raymiz albatta. Tinglaymiz ham. Ungacha esa albatta tinglaymiz ham. Ungacha esa ijozatingiz bilan biz muxlislarimiz bilan xayrlashib olsak bugungi dasturimizga yakun yasash o'laroq. Demak, biz bugun yana yangi haftalar boshladik, Barno opa. Boshlab berdik va aytsizlar juda ham tez kunlarda juma kuni ham kelib qoladi. Oxinjon bilan jumani ham bir haftalik ish jarayonini ham yakunlashimizga to'g'ri keladi. Shunday ekan aytsizlar, bugundan boshlab bizga berilgan bir haftalik har 24 soatlik imkoniyatdan imkon qadar samarali, foydali va boshqalarga ham bir nafi tegadigan xatti-harakatlar bilan mashg'ul bo'lishga harakat qilaylik. Bu o'rinda albatta jismoniy va sog'
jismoniy va ruhiy salomatligimiz muhim. Uning uchun bugun qanday usullardan foydalanishingizga yana bir bora to'xtalib o'tdik. Bizni tomosha qilganingiz va biz bilan bir soat birga bo'lganingiz uchun minnatdormiz. Albatta, qadrli muxlislar, berilayotgan tavsiyalarga amal qilishingizni biz chin ko'ngildan xohlagan bo'lar edik. Barchamizni sog'ligimiz avvalo o'zimiz uchun muhim va yon atrofdagi yaqinlarimiz uchun ham. Azizlar, Oydin Hayot Life dasturini kuzatishda davom eting. Ertaga ham soat 9:00 dan boshlab Oydin Hayot Life dasturi ijodkorlari sizning xizmatingizda. Hozir biz Rodaki Allanboyevdan chiroyli tarona eshitamiz birgalikda. Omon bo'ling azizlar. Marhamat. Qo'shig'imiz Toshkent oqshom deyiladi. Sharofiddin Faxriddin musiqasi, Jo'lmirzayev Mirzayev so'zini juda ham o'ylab, chunki Toshkent oqshomi, Toshkentdagi bugungi chiroyli ko'chalarimiz, nimalarimiz bu yerda keltirilgan. Bu Toshkentning ko'chalari nafaqat Toshkentda hozir. O'sha men o'zim yashayotgan Qoraqalpog'istonni Nukus shahridami, o'sha olis Mo'ynoq shahridami, hozir o'rtog'im bilan mashinada gaplashib keldik. Mo'ynoq shahri Toshkent hech narsa emas deb aytib keldim. Haqiqatan biz ishonmasdik-da. Men o'zim kechinda borib ko'rdim, shunaqa go'zal shahar foyda bo'lgan u yerda. Uni faqat borib ko'rish kerak. Albatta, borib ko'rish kerak. Va Rudaki aka qo'shiq Toshkent qilamanki, Qoraqalpoq tilida. Qoraqalpoq tilida. Juda ham yaxshi. Marhamat. Бақыт шырағы жайнаған, нұр шашып әр бір жайлардан, сұлу сәулелі айналар, Ташкент ақшамы көз алсан, сұлу сәулелі айналар, Ташкент ақшамы көз алсан. Anhor boylab sayrandaman, bülbülde bolup sayrağan, her bir kişin yaşaydaman, Ashkent akşamı göz alsan, her bir kişin yaşaydaman, Ashkent akşamı göz alsan. Sazin diler şertip sazlar, Mün jilvada öner pazlar, Janglap keter hoş havazlar, Tashkent akşamı şadlısan, Janglap keter hoş havazlar, Tashkent akşamı şadlısan. Ömer jala bir sızılgan, Ömer sigen jolda zıman, Kara kalpahtım olunan, Ashkent akşamı assalam, Kara kalpahtım olunan, Ashkent akşamı assalam, Ashkent akşamı assalam.